salom azizlar ko'pchilik kinolarda ko'rgan ko'pchilik kitoblarda o'qigandir ammo ko'pchilik sinab ham ko'rgan bo'lishi mumkin bugungi mavzu o'pishish ayol va erkak o'pishishi haqida albatta tibbiy jihatdan nazar solamiz tibbiyot bu ishga qanday qaraydi tibbiy taraflama foyda va zararlari haqida so'z yuritamiz birinchi navbatda yaxshi taraflarini so'zlab berishni boshladim ko'pchilik ishonmas ammo dunyo stomatologlar jamiyati hamda olimlari tekshiruvlar natijasida shu ma'lum bo'ldiki er va xotin tez tez muntazam ravishda o'pishib turadigan bo'lsa ularni bir biriga og'iz bo'shlig'i bakteriyalari almashuv jarayonida og'izni mahalliy immuniteti yuqori bo'lar ekan buni natijasida ular karis hamda stomatit kasalliklariga boshqalarga qaraganda kam uchrar ekan bu ham plyus tarafi orangizda muhabbat bilan ehtiros bilan sevgi bilan ya'ni nikohdan keyin deb aytib turamiz balkim undan oldin o'pishganlar bor bo'ladigan bo'lsa bir eslab ko'rsangiz o'sha paytda yuragingiz xuddi parovozni yaldiraklariga o'xshab tuk ura boshlaydi mana shu yuragingizni tez urgani yurak mushaklari uchun xuddi bir besh olti kilometr yugurgan kabi jismoniy tarbiya bo'ladi bu esa o'z o'rnida yurak mushaklarini mustahkam bo'lishiga olib keladi demak ikkinchi pulish tarafi bu har safar ehtiros bilan o'pishgan paytda yuraklaringizni bo'g'zingizgacha kelgan tarzda urishi bu ularni devorlarini mushaklarini chiniqtirishiga yordam beradi kardiologlar jamiyati shuni ta'kidladiki o'pishgan paytda inson yuragining tez urishi natijasida organizmdagi barcha ingichka mayda kapillyar qon tomirlarida qon aylanish yaxshilanib ketar ekan buni evaziga barcha tanadagi hamma joylardagi chiqindilar tozalanib yaxshi kislorod bilan ta'minlanishiga yordam berar ekan bu esa uchinchi plyus tarafi ya'ni qon aylanish har bir ingichka mayda qon qontozalarigacha borib aylanadi muntazam ravishda o'pishib yurgan ayol hamda erkakni organizmida baxt quvonch shodlik garmoni endorfin ko'p miqdorda bo'ladi bu esa ularni hayotda yanada ko'proq baxtli bo'lishiga yordam beradi keyingi yaxshi tarafi jinsiy aloqadan oldin maza qilib eru xotin o'pishsa demak mana shu erni jinsiy quvvatiga ikki barobar quvvat qo'shilib uni ehtirosi natijasida jinsiy a'zosini tarang turishiga yordam beradi shu bilan birgalikda ayolni qini torayishiga yordam beradi chunki yaxshilab jinsiy aloqadan oldin ayol ehtirosga kirib agar o'pishadigan bo'lsa uni organizmida aksitatin degan garmon ishlab chiqariladi aksitatin esa bu jinsiy qinni ya'ni mushaklarini toraytirishiga yordam beradi mushaklari tor bo'lgan qin bilan jinsiy aloqa qilish albatta erkakka ham ayolga ham judayam ma'qul keladi immunitetni ko'taradi desam ishonasizmi yuqorida aytib o'tilgan garmonlar yurakni yaxshi urishi qon aylanishni yaxshilanishi qon aylanish devorlari ya'ni qon tomir devorlari mustahkamlanishi bularni hammasi kompleks ravishda moddalar almashinuvini kuchaytirib yuboradi bu esa o'z o'rnida immun hujayralarini yetarli darajada ishlab chiqishiga yordam beradi demak organizmda immunitet oshishiga o'pishish yordam berarekan oramizda mana shu ish bilan muntazam ravishda titanikchasiga yorvorib o'pishadiganlar bizdan ko'ra yoshroq ya'ni yuzlari tiniqroq ko'rinadi sababi ularning yuz mushaklari aktiv jarayonda ishlashi bu ularni yuzi tarang tutishiga hamda yosh ko'rinishiga yordam beradi uxlashdan oldin maza qilib ehtiros bilan o'pishgan inson mana shu uyqu davomida juda ham mustahkam orom olishiga yordam beradi bu degani uyquni mustahkam qiladi tinchlantiradi o'pishish erkak kishida testosteron garmonini ko'p miqdorda ishlab chiqarishiga yordam beradi testosteroni ko'p erkak esa sochlari mustahkam bo'lishiga soqollari hamda mo'ylovlari doimiy o'zini rangini ushlab turishi bundan ham zo'r tarafi shundaki testosteron miqdori ko'paygan erkaklarni hamisha jinsiy quvvati baquvvat bo'ladi libidasi kuchli bo'ladi ularni sperma sifatlari ham juda yam yuqori bo'ladi ayol kishiga keladigan bo'lsa ularda ayollik garmoni estrogen ko'p ishlab chiqariladi albatta o'z eri bilan muhabbat bilan ehtiros bilan o'pishgan taqdirda o'pishish umrni uzaytiradi desam ishonasizmi baribir fan fandey olimlar sinovi ya'ni tadqiqotlar amaliyot jarayoni natijalarida shu ma'lum bo'ldiki muntazam ravishda o'pishish bilan shug'ullanib yuradigan ayol hamda erkaklar o'pishmaydiganlarga qaraganda ko'proq umr ko'rarkan shu chog'da xayolimga bitta narsa keldi manimcha o'sha titanik qahramonlari kemada judayam ko'p o'pishganidan uni ayoli ko'proq umr ko'rdi agar yigiti cho'kib ketmaganida balkim u ham qarib buva bo'lgancha umr ko'rardi yani mana endi o'pishishni zararli negativ taraflarini gapirib beraman tibbiyot shuni ta'kidlaydiki notanish odam bilan umuman o'pishmaslik kerak chunki ulardagi infeksion yuqumli kasalliklar gonoreya siflis vich gepatit b gepatit c va turli xil virusli infeksiyalar so'laklar orqali yuqib olishiga imkon bo'ladi shuning uchun muntazam ravishda doimiy o'zingizni parangiz bilan o'pishishingiz kerak notanish odamlar bilan ayniqsa ayollar chumoki chimoki qilavermaslik kerak bitta ayolda torch infeksiyasi bo'lishi mumkin bittasida gepatit s bo'lishi mumkin siz ular bilan yaxshi ko'rishaman deb o'pishgan paytingizda so'lak bezlaridan ularni infeksiyasi sizga o'tib oladi bu ham minus tarafi mumkin <laughs> <laughs> emas bo'lgan o'pishishlar birovni erini o'pish mumkin emas birovni ayolini o'pish mumkin emas birovni qizini yoki bo'lmasam birovni yigitini bundan tashqari to'ydan oldin shariatda o'pishs ham to'g'ri kelmaydi to'ydan keyin tibbiyot sizlarga hech qanday qarshilik ko'rsatmaydi demak xulosa shuki to'ydan keyin yoki ke bo'lmasam o'z jufti bilan o'pishishiga tibbiyot hech qanday qarshilik ko'rsatmaydi o'ptiring o'ping o'pishing up sevishing sizlar bilan doktor ischanov